Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana, Xudo xohlasa, kafel xizmatlarimiz bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Ichkarilar, mana, kafellar bosilgan zinalar tepalari bilan. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ko'chalarimiz kiroshka bo'lgan. Ichkari. Kiroshka xizmatlarimiz ham bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Inshaalloh. Bu ikkinchi safar bo'lyapti. Biz o'ynayapmiz-da, mana hozir biz bekorga kelib ishlab ketyapmiz-da. Ularni ham расчет qilish kerak-da bu. Xudo xohlasa. Gullarimiz ham chiroyli bo'lib ochilgan. Inshaalloh. Toshlarimiz tiniq, Xudo xohlasa, ishlarimiz juda chiroyli chiqqan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 100 000 kam berib.